ko'pchilik bemorlar so'rashadi burundan suv kelishi bu nima normami yo kasallikmi deb so'rashadi burundan suv kelishi ikkita kasallikni belgisi hisoblanadi birinchisi u vazomotor tumov ikkinchisi allergik tumovni belgisi agar suv kelishi bu juda ko'p takrorlanadigan yani, va tez tez takrorlanadigan e, bo'lsa agar bir yilda bir marta ikki marta bo'lsa bu normani e, belgisi ham bo'lishi mumkin ya'ni bu burunni shilliq qavatini har xil ta'sirlar natijasida issiqlik sovuqlik ximikatlar ta'sirida ta'sirlanishi ham bo'lishi mumkin bir martalik yoki ikki martalik suvchi lekin doimiy suv oqadigan bo'lsa bu vazomator tumov va allergik tumovni belgisi hisoblanadi ya'ni tashqi muhitdan turli xil faktorlar natijasida burunni shilliq ishlab chiqaradigan bizlari ta'sirlanadi allergiyada ham vazomotor tumovda ham va burunda suv hosil bo'ladi va